Assalomu alaykum, hurmatli IELTS Safer muxlislari. Bugun UNation IELTS Center'da biz IELTS'çılar ve Safer'çılar bilan bugün essay yozdik. Ya'ni writing task 2 va task 1. Shularni nima? Sizlar bilan birgalikda tahlil qilamiz. Shu qatorda bitta internetda ommalashgan bitta essay turi bor ekan. Bu task 1 turi IELTS bo'yicha. Demak, o'shani tahliliga o'z diqqatimizni qaratamiz. Birinchi do'stlar, o'sha task 1da berilgan holati bo'yicha ko'rib chiqamiz do'stlar. Mana bu task 1 sizga berilgan, ya'ni kim the chart shows the usage of yellow taxis and two ride sharing services in New York City from 2015 to 2018 deyap do'stlar. Mana bu yerda 400 mingta aholi mana bu yellow taxi, ya'ni New Yorkdagi sariq taxi bor-ku, shundan foydalangan ekan 2015-yildan 2018-yilgacha. Yanvar holatiga ko'ra, tushunarlimi? Ikkinchisi do'stlar, mana bu holatdagi bu Uber, ya'ni Uber degan taksini, ya'ni bizning Yandex'imiz, tushunasizlarmi? Uber taksi mana bu yuqoriga chiqib tushgan, taxminan 450 ming bo'lgan eng pik nuqtasi 450 ming taqriban, tushunarlimi? Undan keyingisi esa lift. Lift degan yana bitta taksi, ya'ni bizdagi Uklon hozirgi, tushunarlimi? O'sha Uklonning nima berilgan joyi do'stlar, tushuntira oldimmi? Demak, biz hozir introductiondan boshlashimiz kerak. Introductionda yodlab olinadigan fraza bor. Bu frazaning nomi mana. Mana revealsgacha. Bu the line graph shows that degan o'zi. A glance at the figure provide reveals the daily number of trips taken by people using traditional yellow cabs. Cabs degan taksis degani and two ride sharing services namely Uber and Lyft in New York City between 2015 and 2018 do'stlar. Tushunarlimi? Parafraz bo'yicha savollar bormi? Yo'q. Men mana buni hozir nima qildim? Parafraz qilib qo'ydim. Mana bu berilishi topiga. Topikni mana shu gap bilan nima qildim? Parafraz qildim. Endi birdaniga overall statement yozamiz. Overall statement degan do'stlar, o'sha nima? Xulosasi. Tushunarlimi? Task 1 ning xulosasi do'stlar. Xulosasida overall deb yozamiz. Zamonaviy IELTS turida, modernda do'stlar, xulosasi introductiondan keyin beriladi. IELTS writing task 1da o'zi aslida overall statementni oxirida, ya'ni body tugagandan keyin ham bersa bo'ladi do'stlar. Bodylarning soni do'stlar, mana bu line graphda berilgan chiziqlar soniga bog'liq do'stlar, tushunarlimi? Hozir biz bu yerda ikkita body qilsak bo'ladi, chunki chiziqlarimiz soni 3ta va yillar ko'p berilgan, tushunarlimi? Demak, bu yerda hozir overall statement beramiz. Overall statement degan do'stlar xulosa. Xulosada, demak, biz birinchi nimani aytishimiz kerak? Yellow cabs aytishimiz kerak. While hailing a ride on the street decreased in popularity markedly, the number of trips for Uber and Lyft increased exponentially, with the growth being particularly noticeable in the second half of the period. Do'stlar, bitta mana bu hailing a ride on the street degan do'stlar, yellow cabs degan, tushunarlimi? Garchi mana bu sariq taksi bilan harakatlanish pastga tushgan bo'lsa-da, ammo Uber bilan Lyft nima masofada, ya'ni kim berilgan periodning ikkinchi yarmida bu yoqqa juda ulkan o'sishni boshdan o'tkazdi deb aytilgan do'stlar mana bu yerda. It's also clear that Uber overtook traditional taxi service to become the most popular way of getting around the city do'stlar. Shu yana shunisi aniqki, Uber yilning oxirida do'stlar nima eng mashhur nuqtaga chiqib olibdi do'stlar, tushunarlimi? Ya'ni u ikkinchi mashhurlikda boshlab turib, oxirida, ya'ni 2018-yilda eng yuqori cho'qqiga erishib olibdi do'stlar. Mana shu overall statement degan do'stlar, mana shu essayimizni burib kuchaytirilgani, endi mana shu overall statementga monan biz essayni yozib chiqamiz, tushunarlimi? Birinchi mana buni olamiz, chunki bu umuman noo'xshash, chunki pastga tushyapti, to'g'rimi? Mana bularcha tepaga ko'tarilyapti. Ikkalasini bitta qilib tasvirlaymizda, mana buni o'zini bitta qilib tasvirlaymiz. Birinchi badiyda, demak, yellow taxi haqida gap ketadi. Yellow taxi started out of the most common way of taking trips of for New Yorkers with upwards of 400,000 trips made daily deyapti do'stlar. Mana 400 ming, to'g'rimi? Mana bu 400 ming. 400 mingdan ortiq bo'lgan New Yorkliklarning sayohatlari bilan boshlangan ekan 2015-yilda do'stlar, tushunarlimi? Shuni aytayapti. Keyin aytayaptiki, from the onset of 2015 onward, the figure for this taxi service showed a fluctuating downward. Do'stlar, fluctuating downward degani tebranuvchi, pastga tushuvchi ko'rsatkich degani.
downward trend degani pastga tushuvchi, trend degani nima degani? Ko'rsatkich. Mana bu chiziqning nomi o'zi trend, index, indication deb ataladi. Tushunarlimi? Ya'ni mana bu chiziqning soni bor-ku, mana bu. Shuning nima nomi bor ekan o'zi? Downward bu nima? Adjective. Fluctuating-chi? Bu ham adjective. Fluctuating nima degani? Tebranuvchi degani. Tebranma. Xuddi mana odamning hayotiga o'xshayapti-ku, ko'rlaymi? Shu fluctuating degan trend do'stlar, yaxshi. Endi 2015 yildan buyog'iga u nimani ko'rsatdi deyapti? Pastga tushuvchi, tebranuvchi harakat ko'rsatdi. Haqiqatdan pastga tushganmi? Tushgan do'stlar. Aha, endi. Endi throughout the period closing at above 300,000 trips a day in 2018. Do'stlar, to 300 mingdan ozgina ortiqroq bo'lgan o'sha foydalanuvchilarga ega bo'lib 2018 yilda yakunladi sariq taksida. Tushunarlimi? Soni. Sariq taksidan foydalanuvchilarning soni 2018 yilning boshiga ko'ra, ma'lumotga ko'ra 300 mingdan salgina yuqori bo'lgan. Mana do'stlar, 300 ming salgina yuqori bo'lyapti. Ko'rdingizmi? Yaxshi. Endi mana bu ikkita Uber bilan nima? Lyft ko'tamiz. Ya'ni o'zimizning Yandex yoki Uklonga. Tushunarlimi? Ketdik do'stlar. The app-based ride-sharing services, however, showed the opposite trend. Ana, telefondagi predlojeniyaga bog'liq bo'lgan xizmatlar, biroq nima teskari ko'rsatishdi. Ya'ni o'sdi ularda deyapti. Mana bu yellow taxi pastga tushgan bo'lsa, u o'sdi deyapti ikkalasi ham. The start of the period saw around 60,000 Uber trips taken daily, which was lower than yellow taxis by a factor of 7, whereas Lyft entered the market in around March of 2015. Do'stlar, mana yetta birinchi gapda aytayaptiki, 7 marta, taxminan 7 marta kam bo'lgan Uber 2015 yilda taqriban 60 ming sayohatlar bilan boshlagan bo'lsa-da, ammo u o'sishni kuzatdi, lekin mana bu Lyft mart oyidan boshladi o'z yurishini deyapti. Tushunarlimi? Chunki u yanvardan boshlamaganda, u martdan boshlagan. Xuddi Uklonga o'xshab. Endi mana aytayaptiki, the former rose, ya'ni former deb aytilganlarning birinchisi degani. Uber haqida gap ketyapti. The latter deb aytilganlarning ikkinchisi. Men uni o'rgatganman. The former rose sharply to hit a peak almost 450,000 trips at the start of 2018, but it declined only stage of recovery, still finishing above the other two services. Do'stlar, mana bu 2018 yilda u taqriban 450 ming odamni urdi deyapti. To'g'rimi mana? 450 ming. Mana bu tepaga bir chiqib tushgan mana, ko'ringlarmi mana? Nu chiqib mana pikka chiqib, qarachi, keyin pastga yana tushgan. Ana, xo'p. Ammo shunday bo'lgan bo'lsa-da 2018 yilda boshida. Keyin u deyapti, recovery, two stage of recovery. O'zini tiklab olishgacha bo'lgan sahnagacha pastga tushibdi deyapti. Still finishing above other two services. O'sha pastga tushgan bo'lsa-da, ammo hali ham u ikkita ko'rsatkichdan yuqorida turibdi deyapti. Ya'ni yellow taxi bilan lift taksidan, tushunarlimi? Yaxshi. Yellow taxi u nima? Ko'chada. Ko'chada to'xtatasiz. U hech qanday app based emas. Internet yutib ketyapti bu yerda, ko'ringlarmi? Uber yutib ketdi. Internet. Ya'ni odamlarning vaqti yo'q ko'chaga turib bitimni taksi to'xtatgani. Tushunarlimi? Endi the latter deyapti. The latter deb liftni nazarda tutyapti. The lift meanwhile started slowly with the number of increasing from the low 1000 above. Nima deyapti? 50,000 trips at the turn of 2017. Do'stlar, u 1000 tadan pastda boshlangan bo'lsa-da, ammo 2017 yil u nima bo'ldi? 50 ming sayohatchiga nima ega bo'ldi deyapti taqriban. Aha, boshida. Undan keyin Zin's force, the growth accelerated with the figure more than doubling to hit its peak 110,000 trips. However, the final months showed a slight decline. Do'stlar, undan keyin deyapti, since for the, undan keyin degan. Undan keyin do'stlar, mana shu liftdagi ko'rsatkich o'zining eng yuqori nuqtasi, ya'ni double bo'lgan. Double nima degani? Ikkilangani ko'tarilib ketib 110 ming nimaga yetibdi? Sayohatchilarga yetibdi. O'sha taksidan foydalangan mana. Do'stlar, 110 mingga yetgan eng pik nuqtasi mana. Ko'rdingmi? Uni bunaqa bir chiqib tushgan. Keyin yilning oxirida yana nima qildi deyapti? Pastga tushishini ko'rsatdi deyapti. Agar sizda savollar bo'lsa, do'stlar, mana shu
line graph, ya'ni IELTS writing testman line graph bo'yicha savollar bo'lsa, siz bizni kommentariyalarimizda belgilang, o'zingizning fikringiz va sharhingizni qoldiring. IELTS writing task 1 da Ninerslarni tekstlardan foydalanamiz, ularga fikr qo'shamiz va o'quvchilarga mos bo'lgan holatda tushuntirib berishga harakat qilamiz. Rahmat, salomat bo'linglar. Inshaalloh keyingi videolarda ko'rishamiz. O'zingizni ehtiyot qiling. When life leaves you high and dry, I'll be at your door tonight if you need help. If you need help, I'll shut down the city lights, I'll lie, cheat, I'll beg and bribe to make you well, to make you well. When enemies are at your door, I'll carry you away from war. If you need help, if you need help, your hope dangling by a string, I'll share in your suffering to make you well.